Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatib boruvchilar. Xudo xohlasa, Aloqali ko'l mahallasida sotiladigan mastakanamiz bor ekan. Shundan bir обзор ochib beramiz, ko'rib kuzatib borasizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qani bu мотоцикл sog'mi endi bu donishtirib ko'rsatib bersangiz. Akkumulyator toza qo'ydi. Akkumulyator ballonlari nechi kun o'yna? Damas balon tashlab qo'ydi. Ha, yana Benzini 2 dona. Damas balon ballonlari unchalik emas ekan, lekin shu aytib o'tamiz. Yana akkumulyatorlar ne deydilar, зверь deydilar. Tortishlarimiz. Zakon nima? Zakonni. 500-600 kilo tortib turibdi. Доставка da yurgan bu o'zi. Sotiladigan. Shunda narxini nechi bo'ladi narxlari? Tozaladimi akkumulyator? Sentyabr. Ha, akkumulyatorni nima ayting, keyin narxlarni ham aytasiz o'zingiz. Ko'rsatib bering aka. Bering крышелка ni. Ha, ikki ballonlari yana top toza ekan. Miyalar ham narxi mana sog' ha. Hamma joyini. Turishi Miyasi. Bu yerda akkumulyatorlar joylashgan. Obunachilar. Sentyabrda tashladim akkumulyatorni. Amortizatorlarni ham ko'rsatib beramiz bir. Mana amortizatorlari. Nekki amortizator qo'yilgan. Ha, Nexia'nikimi bu? Ha. Ha, bak ekan. Miyasi içelim. Normal. Balonlar Almandan aldı. Ballonlar ham butun ekan. Vallahi 100 lira aldım yani. Akkumulyator toza. Eldan ham bir ko'rsatib beramiz. Eshak. Mastaklarni ham chiqarib turamiz arada, layklar bosib, ona buni jo'natib qo'yasizlar. Kerak bo'lsa qidirib yurganlar. Endi bunaqa narxlar necha bo'lib turibdi? Narxini hozir aytamanmi? Man kelishib beriladigan. Ha, 8 millionda Ha. aytib turibdilar, kelishib aytadilar. Kelishib beramiz. Masalan, nomerlarni ham aytib qoldiring, adresini ham aytib qoldiring. 95 dan 929 15 16. 29 bo'ldi. Adresini ham aytib qo'ying, yetarli. Voy, odam. Ha, Durdoy deb murojaat etaverasizlar bemalol. Esa jigarlar layklarni bosib qo'yasizlar, mana jo'natib, har doimgidek kuzatib borasizlar. Sog' olasizlar.